Men xudbinman. Istaklarim ham. Menikilar menga bo'lishsin. Meni demas, meniki maslar, mendan nari o'ynab kulishsin. Men xudbinman. Men sevgan inson, men siz nafas ololmay qolsin. Yo'qligimda qulasa osmon, borligimda quvonchga to'lsin. Istaklarin bermasin o'zga, qalbin bersin menga bus butun. Shiringina jonidan kechsin bittagina qarashim uchun. Xudbinman. Bilaman. Ammo chorasizman. Hayron turibman. Xudbinligim tufayli. Mana hamon yolg'iz yuribman. Davomi yo'qmi? Bo'ldi shu. Yo'q, Saidaxon to'g'ri tushundi, bu ko'z yoshlari nuqta deganida bu. Ha, men yana davom bo'laman. Yo'q, davomiga endi biz chidamaymiz. Muallifdan so'rab qolamiz. Biz chidamaymiz. Yana qanaqa qaysi she'rni maza qilib ijro etasiz? Hozir ko'rib turibman, ko'zlaringizga yoshlar keldi xudbinligingiz to'g'risida aytganingiz uchun. Inson shunaqa. Lekin xudbin emasman. Yo'q, yo'q. Faqatgina siz hozir ijro etdingiz, chin dildan, chin yurakdan mana shu she'rni aytganingiz uchun ham tashqariga ijroga butun ijrodagi mahoratingiz tashqariga chiqdi.